qishloqqa kelin bo'lganingdan keyin nimalar bo'ladi? Xorozdan oldin uyg'onib, xotinini tuxumini o'g'irlab qochasan. Kelin poshim mana, sigirlarni sog'ing jon qizi. Mana oyim sigir sog' uchun tug'maganlar. Oyjon, yumshoqqina ekan, tepmaydimi bu? Birinchi kuni sal qiyro o'tadi. Non yopasan, tappi yopasan, yer chopasan, suv tashiysan, suprasan, kirlarni yuvasan. Keyingi kunlarda ham dam yo'q. Shu ishlarni davom ettirasan. Kamida umring oxirigacha. Sani chiroying endi kuchukka ham, mushukka ham qizilmas. Shuning uchun oynaga qarama. Undan ko'ra molga qara, tovuqqa qara, qo'yga qara, eringa qara, oyjoningga qara, yiqil tushmasligi uchun yerga qara. Haula, shuncha suvvol bo'ldi. Umidaki shotga svet qo'yili, kechqurun toiletga chiqishga qo'rqmayman. Unda kunduzi chiq. Mash xatini shunday jaqlaydi, doim chachini jazib, kabinki menimga chiqadi. Nima deyaptilar? Maqtayaptilar, keyingi safarlarda tushunasan. Bu yerlarda baquvvat bo'lmasang, pressitagida qolib bo'lasan, abjir bo'lmasang, buqa suzib o'ldiradi. Xullas, adrenalinga boy hayot. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Paq.